Tan doshlar, sizlar bilan navbatdagi foydali videoda Hamid akam bilan birgalikda chiroyli bo'lib ko'rishtiribmiz. Do'stlar, o'zingizlardan qolar gap yo'q. Hammalarga boshida aytaman. Sizlarga doimo kadar foydasi tegadigan, ishonchli xudo xolasa arzon joydan ko'rsataman deb barchalarga assalomu alaykum. Do'stlar, biz hozir Andijon viloyati Jahon bozorida ko'pchilik biladi do'stlar. O'zbekiston bo'yicha eng katta bozor. Именно shu bozordan do'stlar butun O'zbekistonga bizni xohlagan mebellar, oshxona mebelmi, boshqa mebelmi do'stlar, tarqaydi. O'zlaridan qolar gap yo'q. Ko'pchilik biladi do'stlar. YouTube da ham eng ko'p ko'riladigan videolar Jahon bozori mebel narxlari. Xuddi shu bozorimizga kelganmiz bugun, xudo xolasa sizlar uchun mana bunaqangi ajoyib, shohonavi, chiroyli ishlarga garantiya beradigan do'stlar mebellarni ko'rsatish uchun. Hamid aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Akam bilan birinchi marta video olganimiz yo'q do'stlar. Va akam bilan anchadan beri birga ishlaymiz. Xudo xolasa barcha obunachimizni ko'plarga chiroyli qilib mebellarni qilib bergan. O'zlaridan qolar gap yo'q. Hozir sizlarga Hamid aka, oxirgi marta qayerga ish o'rnatdingiz aka? Oyimga. Andijonga. O'zimiz Andijonga. Eng uzog'i qayerga o'rnatgansiz? Samarqandgacha bordik. Samarqandgacha. Endi butun O'zbekiston bo'yicha sizlar yuraverasiz. Butun O'zbekiston bo'yicha. Qashqadaryo, Surxondaryodan o'zimizni bollar ashida tayyorlab, mashinadan tayyor qilib jo'natyoramiz. O'zlari o'rnatib berishib, chiroyli qilib berishyapti. Haligi oddiy 2 metrli, 3 metrli arzon ishlarimizni ham chiqarib yuborsak, o'zlari ustunlikka qilib beryapti ayollar. Do'stlar, bo'lmasa sizlarni vaqtingizni olmayman. Butun O'zbekistonga xizmat ko'rsatamiz. Akamiz xudo xolasi ko'p yillik tajribaga ega. Mashinada hamma yo'qni bitkizib, do'stlar, chotki qilib 100% darajaga olib borib turib, uylargacha o'rnatib berish xizmatlari bor. Va yana bitta narsa, uylarni ko'rinishiga qarab, uylarni fasadiga qarab, ichki dizayniga qarab, sizlarga qanaqa oshxona mebellarini ham tavsiya qilishga yordam beradi do'stlar. Shuning uchun ko'ngilni to'q qilinglar. Siz masalan Amerikadamisiz, Rossiyadamisiz, Xitoydamisiz, Koreya, Avstraliya do'stlar, Antarktidada bo'lmaysizmi? Bitta telefon qilasizlar, Telegram yoki WhatsAppga yozasizlar. Sizlar yo'q bo'lsanglar ham uylarga chiroyli qilib olib borib o'rnatib beradi. Aka, xudo xolasa. Qaysi bir ishimizdan boshlaymiz aka? Mana ishimizdan boshlaymiz. Mana ishimizdan-a? Xudo xolasa videoni boshda kelishib olaylik. Mahmudjon kanaldan men siz skidkalarini qilib berasiz aka. Albatta, xudo xolasa qilib beramiz. Jigarlar, nomerlar qoldiraman, telefon qilasizlar, yaxshilab joylashib olinglar. Hozir ham ishimizni sizlarga chotki qilib ko'rsatamiz. Beravering kamerani. Xo'p, akalar, hammalarga nasib qilsin. Eng kamida eng qimmatini olish nasib qilsin jigarlar. Xo'p, aka, bu qanaqa endi ishimiz, yepin? Haytek posondagi ishimiz. Aha. Balanti 270, uzunligi 5 metr. Tayyor azmi deyiladi desa, shu ishlarimiz bor. Agar joyiga moslab yasa beramiz, posonni tanlab tayyorlab bera olamiz. Yonlarini ham ko'ringlar do'stlarim, aytilgandek. Mana yana pastdagini ko'rib turib, archilib ketibdi demanglar, bu etiketkasi bo'ladi. Ko'rib turganingiz mana etiketkasini, ya'ni uzoqdan polibomni ko'rasizlar-da. Xudo xolasa aka, birinchi o'rinda ushbu mebelimizni tashqi ko'rinishiga, xudo xolasa xizmatiga behijolati chizilib, netib, archilib, stalishisalariga ham 10 yil xudo xolasa. 10 yil do'stlar, xudo xolasa garantiya. Bo'layotgan joyimiz o'zi 10 yil garantiya beradi, qalin to'rligida. Rossiyski laminat. Xo'p. Bu chekalari akidilik qilgan mativida. Xo'p. Laminatni bir-biriga kamerasi qilib tayyorlaganmiz. Xudo xolasa behijolat hamma joyi, stalishisalari qalin. Xo'p. Ichida moykasi, garanti, shushurkalarimiz ham bor. Hozir narx aytasiz-ku, hamma yo'q ichida bo'lyaptimi? Ichida bo'lyapti. Moykasi ham ichida. Moykasi ham. Simistitil. Simistitil. Shushulka. Simistitil, shushulka do'stlar. Orqasidagi xohlasa kafil, xohlasa granit qilib ko'tarib bera olamiz. Narxi qanaqa bo'ladi uni? Kafil qo'ysa, granit qo'ysa? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Bir xil. Xohlagan bir xildir. Tushunarli. Akalar bemalol murojaat qila olasizlar. Hozir shuni turishi nima aka? Necha paganometr? Buni 2 800 000 so'mdan boshlab ketaveradi 4,5 milliongacha. 4,5 million. Lekin mashq holati ham o'ta ideal. Zo'r holat, qalin stalchisiya, mexanizmlari, materiallari hamma yo'g'i zo'r. Ich chekalarini belgilangan stanoyda bosilgan. Mana do'stlar, ko'rib turgan. Behijolat. Stanoyni pixini ham qalindan bo'lgan. Aha. Mashq holatini 2 800 000 so'mdan qilib tayyorlayapmiz. Mashq holatini do'stlar 2 800 000 so'm. Balantligi 270. Balantligi 270 akalar. Ya bo'lishi mumkin emas. Endi bir paganometr deyilganda do'stlar, standart razmer buyog'iga 1 metr, yo'q, buyog'iga 1 metr, balanti 270 gacha. 270 gacha bo'ladi do'stlar. Bemalol telefon qo'yinglar. Keyin masalan mana hozir bu mokri ekan-a, shuni boshqacha ranglari ham bor deganlarga xudo xolasa qilib beramiz. Rangini farqi yo'q, tanlagan rangidan tayyorlab bera olamiz. Katalogda tashlab beramiz do'stlar, sizlar aytganlardek chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Har xil razmerda, har xil ranglarda bo'lgan ishlari bor, tashlab beriladi. Ko'rib tanlaganini. Mo'ykasini xolasizlar o'ng tomonga, xolasizlar do'stlar chap tomonga qilib beradi.
Ve bana tepelerini hem görüyorken bu sefer Huda olası çıralı kıvıran. Bu bitişken onları. Bitişken onları. Bir yere gaz düşerdi. Bir yere gaz düşerdi. Ben çıkartıyorum. Ta yedi kopya kopuysayım bunu. Kork ederek bunu rahat dostlar. Yapıyor. Nereden eşitliler cigarlar? Müracaat kılığı aslar. Banka var eken. Az kaldı sınıf yetişecek ona dostlar. Görürler. Halatını. Ve işlerini hem bitti kurup koyular. Mühendimleri hem vakum. Hoşa moşaları hem yaksıdan koyuluyor. Aha. Garanti. Bunlar hem. Yapıyorum. Zor adam koyuluyor. Doğrusu korpusları geçe, pek kilometre buladı. Stano ne oturdu da. Usta ki bunu bitiş müddatı ne kadar böyle yaptı? Hazır günde 10 gün bile 15 gün müddet orası da varım. Onlar biri yapıyoruz. 10 gün bile 15 gün müddet orası da varıp onlar biri yapıyoruz. Böyle o çocuk klasla. Yapıyor. Hop, kendi işimiz hakkı kaysa böyle? Kendi işimiz malanımız, o plafon fasonumuz değil. Hop, bana dostlar. Plafon fason. Aha. Bunumuz 4 metreli hakkı. Hı hı. Balanti 235. Hop. Odatda mana eşiklarimiz o'zi 60 bo'ladi, yangilik qilib 70 qilib yana nima. Endi hozir mana 75 bo'ldi eşiklar uzunligi. Hop. Balanti 235 ga chiqyapti shuni hisobiga. Aha. Mana do'stlar. Ko'rib turganlaringiz. Bu ham xuddi shuni singari moykasi, gilanti, shushulkasi. Aka buni ham yo'q ichida. Hozir ko'rsak, buni rossiyskiy material dedik. Aha. Buni materiali qanaqa? Bu akril materialimiz bu. Aha. Bu İran bu. İran'da ki bu. Yapıyor. Bu niye mekanizmler yok? Doğrusu bir hicalat ha ki? Bir hicalat. Kaçtan firma. Hop. Bunu kaçtan firma ne? Bro 6. Bu niye? Bro 8 ile Bro 6 soladı. Bu niye? Bro 8. Kara pek kilonu ki. Mekanizmleri zor. Stalitin sasqa ne ki? Stalitin sasqa rasiski. Matevisi bu. Rasiski. Dostlar bu matevisi. Bu niye? 10 yıl garantiye. 10 yıl garantiye. Bemalol, nima to'g'risi to'g'riradi? Bemalol, nima to'g'risi to'g'ri? Issiqchoni qo'yib qo'ysa, sovuq qo'yib qo'ysa, muammo bo'lmaydimi? Unaqa muammosi yo'q. Bunisiga garantiya javob. Bu do'stlar, yo'q, garantiya. Behijolat telefon. Bularda ham qo'shib poddonlari ham bor. Va do'stlar, yonida mana bunaqangi barlarni ham bir qator e'tiborga olib qo'yasizlar. Mana akalarim. Buni narxi qancha, aka? Buni pagonometrini 2 million 300 000 so'mdan tayyorlab beryapmiz. 2 million 300 000 so'mdan tayyor. Moykasi, garantiya, shushulkasi ichida balans stoykasi alohida pul hisoblanadi buniki. Aha, aha. Mana akalar. Ko'rib turibsizlar. Akamiz o'zlari andijonlik do'stlar, bu yerga faqat tashi hozirgi kunda handavoy ishlarini qo'ygan. Sizlar telefon qilsangiz yoki kelsanglar, xudo xolosa bundan ham zo'rlarini, kataloglarini ham ko'rsatadi, sexiga ham olib borib ko'rsatadi, muammosi yo'q do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Narxini qancha dedingiz buni? Buni 2 million 300 000 so'mdan tayyorlab beramiz. 2 million 300 000 so'mdan tayyorlab beramiz. Xudo xolosa hamma yo'g'iga, xizmatlarga behijolat aka. Behijolat garantiya. Balni stoychasini olib qolib, vodiy ichiga bo'ladigan bo'lsa 9,5 millionga borib, olib borib o'rnatib beramiz. Xuddi shuni. Xuddi mashina. Nechiga nechi bu? 275 ga. Aha. Bunaqasi 4 metr. Bunaqasi 4 metr do'stlar. Gap yo'q. 9,5 millionga Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qon farqi yo'q. Balni stoychasidan tashqari. Balni stoychasi alohida pulni hisoblab beramiz. Hozir esa hozir olib ketaverasiz. Hozir olib ketaveramiz. Muammosi yo'q ekan. Bemalol telefon qilinglar. Xo'p, aka keyingisi qanaqa endi buni, aka? Keyingimiz 290 razmerda, high-tech posonda balantiyu 230 ishimiz. 503 ga buning. Ana do'stlar. Mana bu ichlari ham chuqur holatda. Gap yo'q. Bu do'stlar o'sha yangi fason aytilgandek bez ruchka, ya'ni pastki qismidan ushlab turib bemalol tortsalar bo'laveradi mana. Bitta ko'ringlarchi holatlarni. Gap bo'lishi mumkin emas. Bunimiz laminatdan bo'lgan. Materiali qayerdaki bu aka? Rossiyskiy laminat. Rossiyskiy laminat. Rossiyskiy laminat. Bu yer kichkina rezinli poliomika, vakuum shami, zavodskoy tom. Aha. Mana do'stlar. Zavodskoy tom. Behijolat mana hamma yerdagi holatlarimiz. Behijolat akalar. Ichlari ham chuqur holatda. Mana akalar. Mana o'yinlari bunday qilib ochiladi. Gapi. Vakumli ekan bu ham? Vakumli. Bu nech pul aka? Bunimizni 5 million so'mga mashina tayyor turishi. Turishi do'stlar 5 million so'm. Pagonometri nech pul? Buni mashina tayyorlab beradigan bo'lsak, buni 1 million 800 000 so'mdan tayyorlab beramiz. 1 million 800 000 so'mdan tayyorlab beramiz do'stlar. Ko'rib turganlaringizda, bu yerga do'stlar maxsus o'sha gazlarni qo'yish uchun maxsus joy qilingan. Tepa tomonlarini ham bitta ko'rib bahosini berasizlar. Xudo xolasa hisob-kitob qilib, akalar aytilgandek, mo'ykasini o'ng tomon, chap tomon, liboy tomonga qo'yib beramiz. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar akalar. Buni vodiy ichiga 5,5 millionga mo'yka, girant, dastlabki o'rnatib berishi ham bo'la oladi buni.
Şu duruşu. Ha, şu duruşunu muy kesene, içige şu şurkesini koyup, obarıp onlat bir aramız 5 yarım milyon ge. Yapıyor hakim. Vadi içige. Ha böyle şey mümkün olmaz. Dostlar telefon kılıp aloqaga çıkıp op ketamiz. Keyin işimiz kaysı? Bu yan var hut taşıraz bir 10 çapı tayyarlap olgan. Keyin mana işimiz var mana. Yo'q, do'stlar, mana bilan qanday ishimiz ham bor ekan. Bitta ko'ringlarchi. Holatini jigarlat. Hop. Aka, bu qanaqa ish endi, shepa? Bunimizdan plafon posondi. Aha. 230 lik holati bu. Aha. 230. Eshiklarimiz nari eshigimizda 75 edi, bunda 70. Mana do'stlar. Ko'rib turganlarda. Bu qayerda material, aka? Tepalari yonadi, do'stlar. Ha, bularimiz ham behijolat tuda chekar rezinni pokinon uchun. Bırak Turetski bir ya. Turetski. Geç buldu yaz bunu ki? Bunu 2 milyon 200 milyon tayarla beri. 2 milyon 200 milyon dostlar metrene tayarla beriniz. Murodat klası. Yapıyor. Holası renkleri hem hılı var. Renkleri hem de. Renkler muamması yok. Muamması yok. Telefon kılır aslında. Bir de ben de mikrofonu nokken ondurlar da. Hı. Tayyip dukopke. Aha. Gaz. Yapıyor. Tiçke. Diğer holatı. Hemen yok. Daha holası bir hicalat bunu yani. Bitiş müddet kanaka buna ki? Bu ya mesela 10-15 gün müddeti arası da var, ornatı veririz. 10-15 gün müddet arası da, o barıp ornatı veririz akılarım. Telefon kılı orasızlar. Hani hemen ya, o şey, muyku üçün cay kılıngın, gaz üçün hem kıbır uğrağımız cigarlar. Telefon kılıyorlar. Yapıyor. Narkını kaç dediniz bunu? Bunu 2 milyon 200 milyon sonra metrenin kadar tarihli veririz. 2 milyon 200 milyon dostlar metrenin kaplaşı uğrağımız. 8 milyon 800 milyon bulan mı? Duruşu hazır. Duruşu. Yapıyor. Akalar murojaat qilasizlar, nomerlarni qoldirdim. Aka, yana qanaqa ishlarimiz bor? Yani bir kichikroq razmiyada ishlarimiz ham bor. Aytilgandek, hozir aka, siz beradigan nomerda Telegram bor, WhatsApp bor, bor, Telegram, WhatsApp bor. Telegram, WhatsApp do'stlar, hamma yo'q bor. Akamizni ko'pchilik taniydi. Agarda ushbu ustakamizdan ish qildirgan akalarimiz bo'lsa, kommentariyaga albatta yozib qo'yinglar, qanaqa yoqyaptimi deb. Bular aka, aksiyadagi mebellarmi bular? Xudo xolasa. Neç bu bulardın artık? Bunumuz buru 70. Buru 70. Bir yarım milyon son. Balandaki için? 2 metre. Balandaki 2 dostlar, yine buru 70. Yani uzunluğu dostlar. Aki değil materyal. Ana, gördüm. Vakum şu anda. Bunlar değil mi? Doğalası hizmet bir hicalatı. Doğalası bir hicalatı bunlar değil. Stalik'in siteler için? Stalik'in siteler tekstil etti bugün bunumuz. Uzunumuz oldu, tayarlığımız. Neyi ki doğalası bir hicalat hizmet kılıyordu. Maşma hali geçe bir an bir hali işip gitti. Deme yaptı, uzunumuz işbirliği demeyen sebebi klinik yaşlar çöntürüp bu yaptı. Yani yerim etkilerini sürük atıp bana akılarsa şuna akıl aykenimizi kıl yaptı, hizmet kıl yaptılar abi. Yapıyor ki. Kengisi şey? Bunumuz 240 de lazım yerimiz. 240. Balandaki? 2 metre. 2 metre. Pulu kança bunu? Bunumuz 1 milyon 800 bin som. 1 milyon 800 bin som dostlar. Bunu hem harkıl rengi var ha ki? Bunu hem harkıl rengi var. Harkıl renkleri var. Matvi. Mahmudjon ukam, ichlarini ham bitta ko'rsating, shoshilmasdan deydigan akalarimiz bor. Ko'rsatib qo'y do'stlar. Arzon ekan bu bo'lmaydi deganlarga ichlarini ham ko'ringlar. Do'lasa tashi bilan bir xil. Tashi altiroq, ichi qaltiroq emas do'stlar. Stalinistlargacha aka javobmi? Javob. Do'lasa javob xizmat qilaveradi. Bu nariga bir xil ekan-a? Bir xil ekan. Osmonlar ishimiz bor. Bular to'g'ri do'stlar, mana bunisi bor. Bitta ko'ringlar akalarim. Holat. Mana mana ko'rasiz, ko'rsatdi. Mana bu 2 metrligimiz. Ne obichniy rangidan do'stlar. Salatovi. Pulu qancha buna ki? 1 milyon 600 bin som. 1 milyon 600 bin somdan akalar. Dastavkasi ichida? Yok, turishi. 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 O'zi hozirgina qo'yapmiz. Vodiygacha vodiyga ki? Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holati do'stlar. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Akalar, xudo xolasa murojaat qilinglar. Bularimizni endi razmeriga qarab bemalol yasab beraverasiz. Agar necha metr bo'lsa, xuddi shunaqa ko'rinishda. Har kuni yasab beraveradi. Hozirgi kunda ko'pchilik kommentariyada yozyapti-da aka. Mana shu ko'rsatgan hozirgi mebellarimiz bitish muddati bu bir. Ikkinchi oldindan oladigan to'lovingiz aka. Keyin uchinchi eng ko'p beriladigan, masalan, o'zi Rossiyada, Qirg'izistonda, Qozog'istonda yoki Koreyada yurgan er-xotin, Avstraliyada yurganlar bor ekanda, bitta texnikasini ham biz mana shu ustaga ishonib, pul jo'natsak, telefon qilsak, xolodilnik, mikrovolnovka, duxovka, keyin yana balobetlar Vitichka bor, vitichkasini ham aytishyapti. Ishonchli joydan olib, boshqa usta kirmaydigan qilib bersin, kuxni ham deyapti. Unaqa xizmatlar bormi? Tayyorlab beramiz. Gaz, vitichka, duxovka, mikrovolnovka hammasini 3 yil garantiyasi bilan pechatlarini uyga borib o'rnatib bera olamiz. Xudo xolasi. Xudo xolasi. O'zingizlar yo'q bo'lsalar, mabodo
jiyaningizmi, akangizni o'g'limi yoki rodnoy ukangizmi bitta akam bilan uchrashtirasizlar do'stlar. Uylarga olib boradi, o'lchaydi, chotka qilib xudo xolasa xizmatlarini ichida qilib mashinaga qilib beradi. To'lovini ayting aka, oldindan nech pul berish kerak? 50% zakotini olamiz. 50% zakotini. 50% zakotini olamiz. Endan keyin gaz, vitishka hammasini o'zining puliga qarab, nech pul puli bo'lsa, shuni biz ishini o'lchagandan keyin undan ishini bitkizib uyga olib ketayotganman, yo'l-yo'lakka olib olamiz, bizga uni muammo yeri yo'q. Nech pulligidan desa bor. Endi yana bitta narsa bor-da aka, siz endi mashina ichida yuribsiz. Imkon qadar puli mancha, mana uni hozir odamlar olyapti. Sizga tavsiya qiladigan ishonchlar mana u deb o'zingiz ham tavsiya qiling. Tavsiya qilamiz. Xudo xolasa. Tavsiya qilamiz uni. Hali yo bular bir marta odamlar bir marta oladi. Biz doimo ko'p olganimiz uchun bir marta olgan odamga qaraganda hech bo'lmasa 100 ming, 150 ming so'm bo'lsa ham arzonroq olamiz. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Bular andijonlik usta ekan, faqat andijonliklarga xizmat qiladiganlarga ko'ngilni to'qqilinglar. Zamon rivojlanyapti, o'zlaridan qolar gap yo'q do'stlar. Qoraqalpoqqa tushar, Qoraqalpoqqa, Samarqandmi, Jizzaxmi do'stlar, Navoiymi, Gulistonmi, hamma joyga uyingizgacha olib borib o'rnatib beradi deganlar. Narxlarini kelishgan holatda. Oldingi davrlar o'tdi do'stlar, imkoniyatdan foydalanib qo'ydilar. U oldin edi, bitta narsa olish uchun o yo'l kira sarflab kelib bordi. Mana siz qayerdasiz? 500 km, 600, 1000 km narida turgan akangga telefon qilasiz. Hamishda o'zlari chiroyli qilib bitkazib beradi. Ustani shaxsan o'zi, o'zingizsiz-ku. Shuning uchun kameraga ham o'zi chiqyapti, birovda aldash yo'q. Do'g'lasi akam bilan birinchi martamiz. Anchadan beri ishlayapmiz. Akamni taniganlar bo'lsa, uyga satganlar bo'lsa, iltimos kommentariyada yozib qo'yinglar. Chunki biz gapirganda xalq gapirsa, xalq bir-biriga ishonisi yaxshiroq bo'ladi, do'stlar. Eldan elga naft, videoga like bosib qo'ying. Ha deb jippillagan qizlarga like deb bosavermasdan, Instagram, TikTok. Bizga o'xshagan, ustakamga o'xshagan halol mehnat qilib, elda xizmat yurgan bolalarga like gumbillatib qo'yinglar. Aka boya nima deyapdingiz videoni boshida? Nechta komment, nechta like yig'sa, uka 200 dollarlik birorta kuxni yeyim, shunday podarkaga qo'yaman deyapdingiz. Ana endi ayting. 10 mingtadan aha, kommentariya. 10 ming kommentariya, 10 mingta like. 10 mingta like. 10 ming, shuni hech bo'lmasa 5 mingta like qilaylik aka. 6 ming qilaylik, mana shu ishimni beraman. Nech pul bu ishingiz? 1 million 800 ming. 1 so'm pulsiz berib yuboraman. 1 so'm pulsiz. Eng keyin qiynalgan odamga chiqsin. Chiqsin. Endi u uyalib peshin aka. Lekin sizni niyatingiz qiynalgan odamga. Qiynalgan odamga shunday nima bo'ladigan bo'lsa, masalan, siz o'zingiz bilsangiz ham, siz o'zingizni masalan bir mahalladami, bir tanish bilishingizdami, bitta tanishingiz tanishda qiynalgan shuna narsa olgingiz keladi, yo'q pul yo'q, shunaqa odam bo'lsa, shuni berib olaman. O'zim olib borib o'rnatib moyka genetini ham qo'shib beraman. Gap yo'q. Do'stlar, g'olibni qanday aniqlaymiz? Qaranglar, sizlar kommentariya yozasizlar, qancha ko'p bo'lsa, akam 6 mingta deyapti, mayli, 6 mingta kommentariya. Hech bo'lmasa bitta odam do'stlar 100 dan plus qilib qo'yganda ham 10 ta odamlik qancha bo'ladi? 1000 ta bo'ladi o'sa. Shunaqa kommentariyadan imkon qadar ko'proq yozinglar. 6 mingta kommentariya qilishimiz kerak, 6 mingta like yig'ib qo'yishimiz kerak, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va kommentariyadagi yozuvlar ichidan ustakam bilan birgalikda xudo xolasa kerak bo'lsa jonli efirda aniqlab bitta ishtirokchini tanlaymiz. Xudo xolasa bu bo'ladigan ish. Sizlar inshaalloh shu narsani qilib bersanglar akalar. Javob bizda. Akani orqasidan quvib yurib bo'lsa ham jigarlar, mana shu 1 million 800 minglik ishimizni ko'zingizlarni oldida uni ham do'stlar video qilib YouTube'ga joylab, u olgan odamni ham gapirtiramiz o'sa. 1 so'm pulsiz kuxini mebelni uyiga o'rnatib ham berasiz aka. O'rnatib, moyka garantiyasini ham qo'shib beraman. Moykasi ham garantiya ham bor do'stlar. Arsoningizdan yigit so'zdan jigarlar. Murojaat qilinglar, xudo xolasa. O'zlari asos qilinglar. Videomiz yakuniga yetdi do'stlar. Hozir ko'rsatgan ishimiz bu dengizdan tomchi. Akamga telefon qilsanglar, Telegramdan kataloglarni xonadonlarga o'rnatgan ishlarigacha chiroyli qilib ko'rsatib beradi. Yana bitta narsa do'stlar, ki, masalan, oxirgi marta mana oyimda qildim deyapsiz, Samarqandda qildim deyapsiz. Samarqandlik klient, aka men Samarqandlikman. O'zimizning hududdan birortasini ishini ko'rsatgan bo'lsangiz, menga bitta telefonda gaplashtirib qo'yingiz. Gaplashtirib qo'yasiz. Gap yo'q. Aka, ma'lumotlar uchun katta rahmat. Xudo xolasa, akalar, poddershka qilinglar. Like bosib qo'ysalar inshaalloh mana shu narsani 1 so'm pulsiz uylarga olib beradi. Bitta qiylangan oshxona mebellik bo'ladi. Gap yo'q. O'zlari ehtiyot qilinglar akalar. O'sha gap bir-birimiz poddershka qilaylik. Like bosib tezroq 6 mingta like qo'yinglar akalar. Rahmat hammangizga bosingizlar. Xudo xolasa.